Mana yangilik, ina yangilik. Assalomu alaykum. Biz o'z kanaldan kuzatib turgan jigarlarim, sog'mi, sog'misiz? Inshaalloh gap bo'lishi mumkin emas yangilik. Har doimgidek 14 12 da inshaalloh. Красавчик lar no deydi bu, xudo xolasa. Kialarimiz har doimgidek sizlarga xizmatda inshaalloh. Bu Kiamiz срочный Rossiyaga yo'l ochgatir inshaalloh, obunachilarimiz uchun. Yetaman degan obunachilarimiz bor bo'lsa, bemalol telefon taberasizlar. Keyin Rossiyaga borgandan keyin Rossiyada obunachilarimiz uchun har doimgidek xizmatda bo'ladi. Tez, qulay va arzon inshaalloh 14 12 da obunachilarimiz uchun. Ajoyib mashinalar inshaalloh. Bu Kiamiz xudo xolasa срочно Rossiyaga yuboryapmiz. Rossiyada obunachilarimiz uchun граница xizmatida bo'ladi. Kirdi, chiqdi граница, Qozog'iston граница sina har kun mashinalarimiz bor. Bu Kia xizmatda bo'ladi. Mazda bor, Toyota bor, иномарка mashinalarni ko'p ko'pmiz, konditsionerlarni qo'shib chiroyli inshaalloh borib kelasizlar, mashinalarimiz ishonchli, shopirlarimiz ham yo'llarda подвод qilmaydi inshaalloh. Rossiyada obunachilarimiz uchun shu nomerlarimiz WhatsAppdan bog'lansanglar ham bo'laveradi, xudo xohlasa прямо telefon qilsanglar ham bo'laveradi. Rossiyada bu nomerimiz ishlab turibdi. Keyin yuk jo'nataman desangizlar, O'zbekistondan yuk jo'natsangiz ham bo'laveradi. Mashinalarimiz kelib turibdi, yuklarni chiroyli qilib, упаковка lab inshaalloh sizlarga xizmatda. Срочный bu mashinamiz ketib borayotir, samolyot qimmatda bilmaysizlar. Yana mashina комфорт bilan yotib chiroyli bo'lib borasizlar inshaalloh. Bu yerda televizori bor, konditsionerlar ishlab turibdi. Baribir иномарка inshaalloh. Hazrat ketasizlar, bu videomizni ko'rib, срочно telefon etsanglar, bu mashina ketasizlar, keyin Rossiyaga borgandan keyin граница xizmatlarida bo'ladi inshaalloh. Har doimgi gap bo'lishi mumkin emas inshaalloh, yangiliklar bizada. Bu Kiamiz beda xizmatda, bu Kiamiz endi Rossiya bor xizmatda bo'ladi inshaalloh. Gap bo'lishi mumkin emas. 14-12 sizlar uchun inshaalloh ajoyib yangiliklarni yetkazib boshda davom qilaveradi. Telefon aytaverasizlar. 14-12 da xohlasanglar Rossiyaga ham mashinalarni topib beraman inshaalloh. Yuk jo'nataman desangizlar, Rossiyadan turib telefon etsangizlar ham bo'laveradi. Yuklaringiz ham ishonchli bo'lib keladi inshaalloh. Har doimda ajoyib yangiliklar bizada inshaalloh, gap bo'lishi mumkin emas obunachilarimiz uchun. Shunday ajoyib yangiliklarni yetkazib boshda davom qilaveramiz. Срочно ketib boradir, 2 kundan ketadi xudo xohlasa, borgandan keyin shonda xizmatda bo'laveradi obunachilarimiz uchun inshaalloh. Граница ga borib kelasizlar, yuk jo'nataman desangizlar, yuk jo'natasizlar. Gap bo'lishi mumkin emas. Mashinamiz har doimdek комфорт mashin. Ko'p maqtading o'lmas demanglar, endi maqtasa maqtaydi mashinalarda. Xudo xohlasa граница ga borib kelaverasizlar. Mashalloh, mashalloh. Shunday yangiliklar obunachilarimiz uchun xudo xohlasa bir красавчик лайк bilan ajoyib kommentlarni qoldirasizlar. Sizlar uchun xudo xohlasa xizmatdamiz inshaalloh. Mana mashinalarimiz gap bo'lishi mumkin emas. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar, videolarimizni qo'llab turasizlar inshaalloh.